Assalomu alaykum. Kutilmagan yangilik. Mahmud Murodov Habib va Toni oqshomida oktagonga chiqadi. Assalomu alaykum. O'zbekistonlik ilk UFC jangchisi Mahmud Murodovning navbatdagi jangi qachon va qayerda o'tkazilishi ma'lum bo'ldi. Bu haqida ham yurtimizning o'zi xabar berdi. Murodov 18-aprel kuni AQShning Nyu-York shtati Brooklyn shaharchasida tashkil etiladigan UFC 249 turnirida oktagonga ko'tariladi. Bugun Mahmud bo'lajak jang shartnomasiga imzo chekdi, ammo hozircha uning raqibi aniq emas. Do'stlar, jangni bizning kanaldan ko'rishingiz mumkin. Jang 18-aprel kuni Rossiya vaqti bilan 4:00 da, O'zbekiston vaqti bilan 6:00 da boshlanadi. Eslatib o'tamiz, UFC 249 oqshomining markaziy jangida yengil vazn toifasi chempioni Habib Nurmagomedov promotiondagi asosiy raqibi Toni Fergyusonga qarshi jang o'tkazadi. Ma'lumot uchun, Mahmud Murodov aslida UFC'dagi 3-chi jangini 14-mart kuni Fight Night 170 turniri doirasida Antonio Carlos Juniorga qarshi bahs olib borishi lozim edi. Lekin jangga 2 oy qolganida Carlos jarohat oldi va shu sababli jang bekor qilingandi. UFC yana bir qiziqarli jang tayyorlamoqda. Yengil vazn toifasi sobiq vaqtinchalik UFC kamari sohibi Dustin Poirier Nate Diazni oktagonga chorladi. O'z navbatida Diaz ham bu jangga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Xabarlarga qaraganda UFC bu jangni tashkillashtirish uchun muzokaralarni boshlab yuborgan. Bahs bahor faslining oxirida yoki yozning boshida bo'lib o'tadi. UFC 247 turnirida kim qancha ishlab oldi? 9-fevral kuni AQShning Texas shahrida UFC 247 kechasi bo'lib o'tdi. Bugun kechi ishtirokchilari qancha ishlab olishganini ma'lum bo'ldi. UFC 247 turnirining markaziy jang ishtirokchilari John Jones va Dominic Reyes eng ko'p daromad olishdi. Jones Reyesga qarshi jang uchun 540 ming dollar ishlab oldi. Reyes esa 380 ming dollarga boyidi. Zabit Konorga qarshi jang qilish uchun vaznini o'zgartirishga tayyor. Rossiyaning eng kuchli UFC jangchilaridan biri Zabit Magomed Sharipov Konor McGregorga qarshi jang qilishga rozi. Konor bilan jang. Ha, albatta, nega yo'q ekan? Vazn to'plash mumkin, lekin negadir men buni qiyinchilik bilan uddalayman. Avvallari 80 kg edim, hozir esa 76-77 kg vaznim bor. Unga qarshi jang qilish uchun yengil vaznga o'tishga tayyorman, dedi Zabit.